Xo'p, oyi. Qizim, biza adang bilan kelishib, sanga yangi yilga Tefal sovg'a qilmoqchimiz. Oyi, lekin man telefon xohlagandim. A, telefon ishlatishdan oldin issiq issiq choy ichishing kerak qishda. Kallang yaxshi ishlaydi. Gulhayo, bu yil shunaqa zo'r ishlading, и sodiq bo'lganing uchun kompaniyamizni 19 yilligi bilan, yangi yil bilan senga shunaqa sovg'a bermoqchimiz tantanali ravishda. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Yaxshi, zo'r ishlading, молодец. Rahmat. Keyingi yil ham zo'r ishlagin. Zo'r. Shunaqa Tabriklayman. Кружка oldim o'tgan yili kompaniyamizdan. A, yo'q, a, bo'ldi, ikkita, ikkitasi undan ham yaxshi. Turmush o'rtog'ing bilan ichib yurasan kofe. Qalaysan, Uy ko'raylik, Gulhayo? keldinglar sovg'a bilan. Ha, tabriklaymiz Rahmat. yangi uylaring bilan. Rahmat. Eski ekan-ku. Ha, gap sovg'ada emas, Ishlatilganmi? gap e'tiborda. Voy, o'zingga ham shunaqa sovg'a bersa, xafa bo'lasan u. Yangi yilga sanga nima berishni rosa o'yladim, to'g'risini aytsam. Mana, o'rtoqchiligimizga ham 15 yil Ha, bo'libdi. 15 yil bo'ldi. Вообще ko'p bo'libdi. O'shanga nima berishni o'ylab o'ylab, xullas, esingdami, martda 200 ming berib turdimi qarz? O'shancha bermasang ham bo'ladi, kechib yubordim. Qizim, yaxshi o'tiribsizlarmi yangi yillaring bilan? Oyi, rahmat. Menga ifora. Ha, uydagi paketda oluvdimda. Sovg'asini ko'r, sovg'asini. Oyi, ikkita qorboboli носки mi? Ha, qishda Man issiqqina. Notebook xohlagan edim, lekin rahmat, oyi, e'tiboringiz uchun. Arzimaydi. Rahmat. Issiqqina kiyib yurasan-da, bolam. Sizga man sovg'am bor, arzimas. Manga moshinami? Ha, Voy, oyi, arziysiz. rahmat, qizim, baraka top, puling ko'p bo'lsin, iloyim. Rahmat.